Hammaga assalom, meni obunachilarim, do'stlarim. Bugungi videorolikda Minecraft o'ynaymiz. Ya'ni Badlion degan Minecraftni o'ynaymiz. Buni o'zim o'ynayman, to'g'rirog'i. Qayerga kirishim-mayapman. Mana xo'p. Tushib ketdi. Yarıqdi jonim. O'qatib qolmadi. Voy, sharmanda o'qat yo'q. O'qat. Qoch. Bo'ldi, o'qat muammosi ha. Do'stlar, bu men kuchayib bo'lganman. Bu hammasi jonlida qurilgan. Kreativ yo'q, hammasini uyda o'zim dekoratsiyasini qilib bezatib chiqaman. Mana ikkala o'syapti. Bular tezroq o'tish uchun hozir mana qolib kelishim kerak. Men skelet suyagidan bor u pastda olib chiqay qanchaga. Bittadan 3 ta chiqadi, to'g'rimi? Bittadan 3 ta chiqsa, ana tashqaridan olib qo'ydim. Bittadan 3 ta chiqadi. Mana bittadan 3 ta chiqsa, 2 ta bor ekan, 6 ta bor bizda hozircha. 3 ta suyakcha bor. Xo'p. Ekinni o'stiramiz. Ekin joyimizni kattalashtirishimiz kerak, to'g'rirog'i. Bundan chiqadi ikkinchisiga. Mana oltda aytganimdek va mana shuni biz katta qilamiz. Bum, katta bo'l. Bum, bum, katta bo'l. Bum, bum, katta bo'ldi. Yo'q, bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, короче, ana, haralab. Bum. Ikkita. Bitta, ana. Bitta joyi ekildi. Yaxshi lekin. Endi biz hozir yana ko'proq bizga bug'doy kerak. Bug'doy emas, to'g'riroq unaqa narsalar. Ekin uchun bu nima deyiladi buni? Pishnitsa lekin o'zbekchasini bilmayman. Kim yo'q bu? Shakar qilishlarimi o'sib qolibdi-ku. Bu do'stlar juda ham eski versiya bo'lgani uchun bu ahamiyat bermaylar xullas. Bir dona. Nima shunaqada bizga ko'proq beradi, kerak. Seds bu shunaqa ekanda, короче. Nima bo'lsa hamda. Ko'p bo'lsa yaxshi. Ekinimiz ham hozir bittaga oshadi xolos. Uyimizdan lekin yaxshi uyimiz ko'rinyapti, mayli. Gul kerak emas. Ikkita bo'ldi. Mana shu qaralar o'tlar ko'pdi, ashtan olib ketsa bo'lar. Mana 6 ta yig'di mana bir pas chetga kelib. Ko'ryapsiz, ammo barakali.
Yetib ketdi. Olmaligan bo'ldi hatto. 8 ta. Ana. To'xtaylik, oxirida ko'ramiz nechta bo'lgan. Taypayda zuvib ketaylik bular. Bizga ko'p kerak bo'ladi. Qancha usta vashi. Bulardan hep tushadimi do'stlar? Bilasizlar, tushadimi o'zimni? Sindirib ko'ramizmi? Ikkita olsun. Tushmayapti-yu. Yo'q, bularda tushmasa kerak, ya. Yo, tushmasa kerak. Mayli, ko'chatlardan olib ketaveraylik. Yetadi bizga shakar qamishlar. Olma suvda yotishini qaraylar. Keting hamma yeymiz qonimizga. Hop. Bo'ldi, boshqa. Ancha-muncha o'tlardan tozalab qo'ydik, ko'ryapsizlar. Ancha o'tlar ham tozalandi o'tda ham. Mashhada endi tozalaveraylik. Bo'ldi, qolmadi o'tlar. Mana aytib bir tona qoldi. Bo'ldi, endi o'tda bunaqa narsalar o'sishiga qo'yamiz. Wow. Nokta yaxshi, 38 dedi. 8 oldimi? Çok batıyor. Burası ne var? Şeker karşımız. To'xtaylar, ha? Mami ham yana zo'r narsalar qiladi. Yaxkeda. Voy, qanaqasan? Gnaloja, ko'ryapsizmi? Biz ishlaymiz. Olg'a hayot. Qulay battal. O'z territoriyamiz bo'lishi kerak. Bu bir. Chunki endi bilmayman, o'sha qilishlarga territoriya qilishimiz kerak. Mana ekinlardan yurayotganda oldi suv olib suygalib turmaslik uchun chorib qo'yamiz. Mana shunaqa qilib, mana qo'shamiz. Mana qo'shayotganda, ko'ryapsizmi qanaqa surib qo'ydi.
Pardon ketgandan shular xalas qarayman. Vay shakar qamishim. Ay yo'q. Bum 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 bum. Bu iyi. Mana shakar qamishlarimiz. Endi shu yerdan qilib terisini yoqib olamiz. Bizni doibatdan bizdan boshqa hech kim yurmaydi. Yana uyimizda loy bosib ketishgan edi. Chiqib qolsarmi? Voy, ko'rdi ketdi. Ko'ryapsizlar, kichkina bo'lsa ham joyimiz o'zi katta joyga keladi.